Xush omaded, Nuridiyda, Tojbarsar. Bugun kechamiz ulug' shoir o'zbek mumtoz adabiyotning asoschisi Hazrat Navoiy tavallud kunlari munosabati bilan tashkil etildi. O'lmas asarlar yaratgan atoqli shoir va davlat arbobi Mir Alisher Navoiy nomini bugungi kunda butun olamda tilga oladilar va uni o'lmas asarlarini jahon xalqlari o'z tillarida o'qiydilar. Shu jumladan respublikamizning barcha maktablari o'quvchilari, oliy va o'rta maxsus o'quv yurtlari talabalari, adib ahli va she'riyat muxlislari xalqimiz shoir ijodiga hurmat va ehtirom bilan qaraydilar. Fors tojiklarda bir chiroyli so'zi bor. Az didaho badilho raftan. Ya'ni kim ko'zlardan ko'ngillarga ketdilar deyishadi. Odam vafot etganda ko'zlarda edilar, ko'zlardan ko'ngillarga ketdilar deyishadi. Va shu ma'noda Hazrat Navoiy ana shu 500 yildan oshibdiki, har birimizni ko'nglimizda yashaydilar. Va shuning uchun ham biz bugun yig'ilib turibmiz. Navoiy faqat qutlug' yoshlarida esga olinadigan inson emas. Navoiy shu qadar buyuk ijodkorki, har yili ularni tavallud kunlarini shu xursandchilik bilan nishonlaymiz. Va o'tgan yili ham mana esga oldik, Xo'jand davlat universitetida katta bir go'zal bir tadbir qildik va quvonarlisi bu yil yana mana shu kunda yig'ilib turibmiz va mana shu vatandoshlar jamoat jamg'armasi tashabbusi bilan mana yig'ildik va mana mehmonlar bilan pastda hazillashdikki, bir yaxshi an'anani boshladik. Bir yaxshi an'anaki Tojikiston, O'zbekistondagi ijodkorlar, faollar birgalikda mana shu kunni nishonlashi va bugungi kun ham mana davramizga aziz mehmonlarimiz birma-bir ijozatlaringiz bilan tanishtirsam, davramizda shuningdek So'g'd viloyatining aksariyat shahru nohiyalaridan faollar, ijodkorlar, shoirlar, yozuvchilar, jurnalistlar, san'atkorlar, jamoatchilik faollari qatnashib turibdilar. Mana shu viloyatdagi barcha o'zbeklarga oid tashkilotlardan, jumladan mana Xo'jand davlat universitetining o'zbek filologiya fakulteti vakillari qatnashyaptilar. Hatto o'quvchilarni ham, ya'ni kelgusi yosh avlod vakillarini ham taklif qildik. Ular ham qatnashyaptilar. Ular ham davraga chiqib o'z so'zlarini aytadilar albatta. Navoiyning buyukliklarini ta'riflash uchun asli til ojiz. O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripov O'zbekiston qahramoni juda chiroyli aytadilar. Temur tig'i yetmagan yerni qalam bilan oldi Alisher. Ya'ni Alisher Navoiy ijodlari bormagan yer kam qoldi. Hatto buyuk Amir Temur qadami yetmagan joylarga ham Navoiyning ijodlari bordi. Davramizda yana bir inson o'tiribdilar. O'sha yarim hazil qilib yo mubolag'a bilan aytsak, ham Amir Temur qadami yetgan, ham Alisher Navoiy so'zi yetgan makonlarga borib, safarlar qilib, qadam ranjida qilib, qayerda shu O'zbekistonlik bo'lsa, ularni holidan xabar olib yurgan inson. Butun dunyo bo'ylab nafaqat davlatma-davlat, hatto shaharma-shahar yurib, borib vatandoshlar bilan uchrashib, mehr-u muhabbat ulashib yurgan inson. Vatandoshlar jamoat jamg'armasi boshqaruv raisi Odiljon aka Sattorov. Men ana shu kishini davraga taklif etmoqchiman. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, aziz vatandoshlar. Vatandoshlar jamoat fondi mana tashkil etilganiga hali 3 yil bo'lmagan bo'lsa-da, lekin Tojikiston Respublikasi So'g'd viloyatida mana an'anaga aylanib boryapti. Ikkinchi marotaba buyuk bobokalonimiz, davlat va jamoat arbobi, g'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiy bobokalonimizning tavallud topgan kunlarini birgalikda nishonlanyapti. Qo'shni davlatlarda ko'p tadbirlar amalga oshiramiz. Aynan mana shu tadbir Tojikiston Respublikasida bu yildan yilga an'anaga aylanib boryapti. Avvalo barchangiz bilan ulug' mutafakkir, g'azal mulkining sultoni, butun sharqda Shamsul millat quyoshi deya e'zoz bilan tilga olingan davlat va jamoat arbobi Alisher Navoiy tavalludining 583 yilligiga bag'ishlab o'tkazilayotgan Alisher Navoiy merosi beqiyos ma'naviy xazina nomli adabiy kechada diydor ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursand ekanligimizni bildirib o'tmoqchiman. Albatta barchamizga yaxshi ma'lumki, xalqlarimiz
mustaqillikka erishgach davlatlararo hamkorlikni rivojlantirish yo'lida yangi bosqichga qadam qo'yildi. Umuman agar 1992 yil 22 oktyabrda mamlakatlarimiz o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilgan bo'lsa, ayni paytda ikki mamlakat rahbarlari muhtaram Shavkat Mirziyoyev va muhtaram Emomali Rahmonning siyosiy irodalari va birgalikdagi jadal sa'y harakatlari tufayli o'zaro munosabatlar yanada taraqqiy ettirish strategiyasini belgilash va uni amalga oshirishda muhim qadamlar qo'yilayotgani bag'oyat ahamiyatlidir. Albatta mana shu o'zbek va tojik xalqi haqiqatdan asrlar davomida sinovlardan o'tgan, bir daryodan suv ichgan, yagona millat, o'xshash madaniyat, urf-odatlar, qadriyatlarni mujassam etgan ikki xalqdir. Mana shu bugungi kunda yaqin qo'shnichilik aloqalari shunchalik bir yangi bosqichga chiqdiki, bugungi kunda Tojikiston Respublikasida o'zbeklar istiqomat qiladi. O'zbekiston Respublikasida tojik millatiga mansub bo'lgan fuqarolar istiqomat qiladi. O'zbekistonda tojik tilida o'sha oliy ta'lim muassasasida fakultetlar, bundan tashqari o'rta maktablar, Tojikiston Respublikasida ham xuddi shu jarayonlar o'zbek maktabida tahsil oladigan yoshlarimiz bor. Bu masalalar albatta mana shu ikki xalqning yakdil asrlar davomida do'stlik rishtalari bog'lanib va bugungi kunda bir yangi bosqichga chiqayotganidan bir dalolat beradi. So'nggi yillarda ham O'zbekiston Tojikiston munosabatlari jadallik bilan rivojlanib, strategik sheriklik darajasiga ko'tarildi. Bugungi adabiy kecha ham mana shu o'zaro hamkorlikning amaliy davomlaridan biri hisoblanadi. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, vatanimiz tarixiga nazar solsak, ulug' ajdodlarimizning ijtimoiy faoliyati, hayot yo'li, ayniqsa ular qoldirgan ilmiy hamda badiiy meros chinakam ibrat maktabi ekanini his etamiz. Ular boy merosini o'rganish, targ'ib etish esa har bir vatandoshning muqaddas burchidir. Xususan Navoiyning o'chmas badiiy merosi 15-asrdan hozirgi kungacha o'zbek adabiyoti rivoji uchun xizmat qilib kelmoqda. Shoir Umar Xayyom Navro'znoma asarida bir chiroyli gap aytadiki, shu so'zdan qudratliroq va o'z qalbimdan mutavarroq narsani ko'rmadim. Shu mazmunda gapiradi. Haqiqatdan ham o'ylab qarasak, so'zdan ulug', so'zdan aziz narsa bormikin bu dunyoda? Balki yo'qdir. Agar bo'lganida yaratgan Alloh balki bandalariga shu Tavrot, Zabur, Injil va Qur'on so'zlari bilan murojaat etmagan bo'lar edi. Modomiki so'z bilan murojaat etgan ekan, so'zda bir hikmat bor albatta. So'zda ilohiylik bor deyishadi. Va bugungi kunda shu Alisher Navoiy va biz oramizdagi masofani ham yo'qqa chiqarib, bizni bevosita bog'lab turgan ana shu so'z. Va eng quvonarlisi, o'zbek adabiy olamida ko'pdan ko'p ijodkorlar mana shu so'zni qismat bilib, so'zni taqdir bilib, so'zga mehr berib, mana shu so'zni xizmatkori bo'lib, tengsiz asarlar yaratib kelmoqda. Va davramizda ana shunday insonlardan biri o'ziga xos hikoyalari, hajviyalari bilan o'zbek adabiyoti ma'naviy xazinasini boyitib kelayotgan kishi bugungi kunda O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi vakili sifatida davramizda qatnashib turibdilar. Mana shu adibimiz, ijodkorimiz Fozil aka Farhodni men davraga taklif etmoqchiman. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, mezbonlar, vatandoshlar, tojik xalqi, o'zbek xalqi, hammalaringizga O'zbekistondan salom olib keldik. Xususan O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi jamoasi nomidan salomlarni yetkazaman sizlarga. Xususan uyushmamiz raisi Sirojiddin Saidning salomlarini yetkazaman. Alisher Navoiy tavallud kuni bilan barchalaringizni muborakbod etaman. Ustozlardan avval so'z berishdi, ulardan uzr so'rayman. Bahodir aka, Shodmonqul aka. Alisher Navoiyni shundoq yonida bizning ishxonamiz joylashgan, haykalini yonida, adiblar xiyobonida o'sha qiblaga burilganini Odiljon aka boya aytdi. Shu jarayonlarga guvoh bo'ldik, ya'ni o'sha 2019-20 yillarda biz
yozuvchilar uyushmasida ishlayotganimizda aynan shu ish bajarildi, ya'ni davlat rahbari bosh bo'lib Adiblar xiyoboni juda ham ko'rkam maskanga aylandi. Nima uchun unaqa qilindi? Ya'ni Alisher Navoiy bir umr o'sha hajga borishni niyat qilib o'tgani uchun o'sha ramziy ma'noda haykali o'sha hajga qarab nimaga Ka'baga qaratib qo'yildiki, bu o'sha Navoiyga bo'lgan ehtirom ramzi sifatida. Bundan tashqari o'sha Adiblar xiyobonida 25 Navoiy bilan birgalikda 25 nafar ijodkorni haykallari o'rnatilgan. Bu yerda O'zbekiston xalq shoirlari, ya'ni boshqa millat vakillari ham bor. Bu esa O'zbekistonni o'sha boshqa millat va ya'ni bu yerda ko'p millatli xalq ekanini, ko'p millatli mamlakat ekanini isboti ham ramzi sifatida ham qo'yilgan. O'sha Alisher Navoiyni haykalini tepasida shunday so'zlar yozilganda: olam ahli bilingiz kim, ish emas dushmanlik, yor bo'ling bir-biringizga, erur yorliq ish deydi. Ya'ni mana shu ikki satri bilan Alisher Navoiy butun dunyoga tinchlik sog'inyapti-da. Bir-biringiz bilan urushmang, bir-biringiz bilan do'st bo'ling, birodar bo'ling, ittifoq bo'ling deyapti-da. Va Alisher Navoiyni ijodiga qaysi mavzuda murojaat qilmaylik, biz hamma mavzuda u kishidan o'zimizga misollar, kerakli gaplarni, iqtiboslarni topa olamiz. Men o'ylayman, shoir kelajakda yashashi uchun, uning so'zlari yashashi uchun u turli xil mavzuda yozgan bo'lishi kerak. Alisher Navoiy va nima deydi, dunyoda o'zbek xalqida, tojik xalqida boshqa shunday shoirlar borki, bular to abad, o'sha abadiyatga qadar yashaydi deb o'ylayman. Sizlarga o'sha O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida tojik adabiyoti kengashi o'tgan yildan boshlab faoliyat yuritayotganini aytmoqchiman. Bizda o'sha Ovozi tojik gazetasi bor. O'sha Ovozi tojik gazetasini o'sha bu yerda ishlaydigan vatandoshlarimiz bu kengashda a'zo yuritishadi. Yaqindagina biz kengashda 2023-yildagi faoliyatini eshitdik va 2024-yilda qiladigan ishlarini o'sha tingladik va u yerda o'sha chiqarilishi kerak bo'lgan kitoblar, chiqarilgan kitoblar haqida ma'lumotlar aytildi va mana shu kengashni o'zi ham ikki xalqning o'rtasida, ikki mamlakatning o'rtasida bir ko'prik vazifasini o'taydi deb o'ylayman. Va mana shunaqa nima deydi, ikki xalqni bir-biriga bog'laydigan asarlarimiz mana shu kengash orqali tojik tilidan asarlar o'zbek tiliga, o'zbek tilidan asarlar tojik tiliga tarjima bo'lyapti. Bunaqa tajriba juda ham noyob sanayman. Ya'ni O'zbekistonda tojik tili, qozoq tili, qirg'iz tili gazetalarning, rus tilli gazetalarning chop qilinishi bu o'sha joyda tarjimonlar maktabini ham shakllanishiga olib keladi deb o'ylayman. Mana shunday ishlarimiz, bordi keldilarimiz abadiy bo'lsin. Alisher Navoiyning tavallud sanalarini bundan keyin ham shu Tojikistonda va dunyoning boshqa mamlakatlarida nishonlash hammamizga nasib qilsin. So'zim so'ngida Alisher Navoiyga bag'ishlangan Sirojiddin Saidning bir kichkina she'rini o'qib bermoqchiman. Tiriklikning bongi Navoiy, buyuklikning rangi Navoiy. Bir yorishdi zim ziyo olam, turkiylarning tongi Navoiy. 5 asrlik ro'yodir dunyo, 5 asrlik o'ngi Navoiy. Bir ummon kim ibtidosi yo'q, yo'qdir uning so'nggi Navoiy. O'tgan sayin ildamlab ketgay, borgan sayin yangi Navoiy. Vatan kabi poyoni yo'qdir, vatan kabi mangu Navoiy. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Tojik adabiyoti aloqalari, tarjimalar haqida gapirdilar.
Mana shu davramizda ulug' bir adibimiz, Zullisonayn adib deyish mumkin, o'tiribdilar. Shularni hozir davraga taklif etmoqchiman. Biz bu kishiga hazillashamiz, o'zlari ham hazillashadilarki, men o'zbekcha gapirsam hamma meni tojik deb o'ylaydi, men tojikcha gapirsam meni o'zbek deb o'ylaydi hamma deyishadi. Bu Xo'janddagi, Tojikistondagi mana shu o'zbek ijodkorlarda bir yaxshi baxti bor. Ular hali ikki daryodan suv ichadi degandek, ham fors tojik ham o'zbek adabiyotidan birdek bahramandmiz. Va men hozir ijozatlaringiz bilan davraga Hakimjon aka Zokirovni taklif etmoqchiman. Marhamat ustoz. Tojikistonda bir vaqtlari millionlarni 1-2 million atrofida o'zbeklar yashaydigan bo'lsa, hozir ham shuncha o'zbeklar Tojikistonda yashaydi. Ularning o'z maktablari bor, o'z matbuotlari bor, radiosi bor, televideniyasi bor. Bularda ana shu Navoiyning tili bo'lgan o'zbek tiliga e'tibor berilyapti. Bizda Xo'jand davlat universiteti oliygohi bor va bu yerda o'zbek tili adabiyoti fakulteti bor. Ana shu fakultetdagi domlalar avvaldan mustaqillik yillaridan oldin ham, undan keyin ham Alisher Navoiyni o'rganib keldilar va bundan keyin ham bu narsa an'ana davom etadi. Ergashali Shodiyev degan ustozimiz bor edilar. Ergashali Shodiyevni Markaziy Osiyoda hamma tanir edi. Chunki u kishi butun borlig'ini Navoiyga bag'ishlagan kishi edilar. U kishining ishlarini Abdusalom Abduqodirov degan professor shogirdlari davom ettirdi. Undan keyin esa Abduqodirovdan keyin yana davom ettirayotgan domlalarimiz bor. Bugun ham 3 nafar Xo'jand davlat universiteti o'zbek tili adabiyoti fakultetining domlalari Toshkentda bo'layotgan anjumanlarda qatnashyaptilar. Mana shulardan mana Baxtiyorjon bugun simpoziumda ayni shu daqiqalarda chiqish qilyapti. Men juda ko'p nimalarni aytmoqchiman, gaplarni aytmoqchiman. Bizning nohiyalarimizda, mana biz Xo'jand shahrida yashaymiz, bizning atrofimizdagi o'zbek nohiyalari, o'zbek sizlarda tuman deydilar o'zbeklarda, bizlar nohiya deb qabul qilganmiz. Bobojon G'afurov nohiyasi eng katta nohiya, eng katta rayon hisoblanadi, tuman. U yerda o'zbek maktablari, men o'zim ham shu yerda ko'p yillar ishlaganman. Mana bugun Rohiniso rahbarligida tayyorgarlik ko'rib kelishgan, bularni ham Navoiyga bo'lgan hurmatini ko'rasizlar. Har yili Navoiyga bag'ishlangan, Boburga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazishadi va bizlarni hamkorlikka chaqirishadi. Ro'yxatimda hali ikkita og'ir ma'ruza tushib qolgan ekan, orasiga bir san'atkorlarni chaqirmoqchiman ijozatlaringiz bilan. Hozir aslida Hazrat Alisher Navoiy bekorga Navoiy deb taxallus tanlamadilar albatta. Kuy musiqa va bugun davramizda albatta kuy musiqa bo'ladi, san'atkorlar. Hozir navbatimiz mana shu O'zbekiston Davlat filarmoniyasi xonandasi Dulmurod Otajonov va Lazgi ashula va raqs ansambli san'atkorlariga. Marhamat. Tojikiston aqli Xo'jand, salom sizga Toshkentlardan. Tojikiston go'zal Xo'jand, salom sizga Xorazmdan. Do'stlar aziz, hamma xursand, salom sizga Toshkentlardan. Do'stimiz azal, hamma xursand, salom sizga o'zbeklardan. Yükselişler bugün yerde, yükselişler birgelikte. Yükselişler bugün yerde, yükselişler birgelikte. Hamcıklatmaz ulu yolda, salom sizga Toshkentlardan. Men mana shu yerga kelish uchun taklif qilgan payti men albatta borishim kerak. Men mana shu Xo'jandga borishga haqli odamman deb o'yladim Odiljon aka, chunki muhtaram azizlar, Rudaki nomidagi adabiyot akademiyada, Rudaki nomidagi adabiyot institutida 60-yillardan boshlab to umrining oxirigacha 1976-yilgacha Vadud Mahmudiy degan bir inson faoliyat yuritgan, ishlagan. Bu inson
farhangi zaboni tojikini tuzishda ishtirok etgan. Uning ijodining 60-yillardan umrining oxirigacha bo'lgan joyi Dushanbe bilan bog'liq, lekin u insonning ijodining avvali Samarqand bilan bog'liq, Toshkent bilan bog'liq, O'zbekiston bilan bog'liq. Hozir biz juda ko'p gapiryapmiz, bizda jadid degan gazeta ham chiqyapti, jadidlar deyapmiz va Vadud Mahmud degan inson umrining 15-20 yilni Dushanbeda yashagan Vadud Mahmud degan inson, men o'sha inson bo'yicha ijodi bo'yicha 20-yillar, 30-yillar faoliyati bo'yicha dissertatsiya himoya qilganman. Alisher Navoiyga bevosita aloqasi bor va bundan 99 yil, xudo xolasa kelgusi 100 yil bo'ladi. Ma'rif va o'qituvchi degan jurnalda Alisher Navoiy degan ulkan bir maqola nashr qildirgan. Vadud Mahmud ta o'sha Qatag'on davrigacha 1938-yilda qamalib ketgan, o'sha davrgacha bo'lgan faoliyati davomida 20-yillarda Alisher Navoiy, Muhammad Huzuli va Abdulla Qodiriy Cho'lpon fitratlar haqidagi eng go'zal, eng muhim gaplarni aytgan alloma adabiyotshunoslardan biri bo'ladi. Keyinchalik bu yoqqa kelgandan keyin men aytdim, hali farhangi zabonini tuzishda ishtirok etgan, undan tashqari Bedil ijodi bilan, Rudaki ijodi bilan shug'ullangan va 1000 dan ortiq fors tojik tilida ruboiy yozgan. Mana shunday bir shoir inson, ya'ni men mana shu insonning qadami tekkan shu yurtga kelishni o'zi odatda adabiyotshunoslar, Xo'jand oliygohidagi muallimlar yoki Dushanbedan borib qilgan mehmonlar bo'lsa, bizga gapimiz tezda bir-biriga ulanib ketadi. U gap o'sha Vadud Mahmud bilan bog'liq, Alisher Navoiy haqidagi asarlari bilan bog'liq. Bizning adabiyotshunoslar keyingi davrda aytib boshladi. Alisher Navoiyning tasavvufga tahlildor ekanligini. Vaholanki mana shu meni qo'limda turgan maqolada Vadud Mahmud Alisher Navoiyning mutasavvifligi, tasavvufga daxldor ekanligi xususida juda go'zal gaplarni aytgan. Endi Alisher Navoiy xususida adabiyotshunos, tilshunos, madaniyatshunos albatta o'zini fikrini, qalbidagi so'zlarini aytishi mumkin. Bu gap juda uzoq cho'zilishi mumkin. Lekin gapni qisqasi yaxshi. Men bir ikkita o'zim yaxshi ko'radigan gaplarni aytmoqchiman. Bu gaplardan biri bu Alisher Navoiy Mahbubul Qulub degan asarida inson tabiatidagi go'zalliklar, insonning qalb holatlari haqida juda go'zal fikrlar aytgan va shulardan biri bu muhabbat haqidagi gap. Bu ishq haqidagi gap. Ishqni eng baland nuqtasini u Allohga bo'lgan ishq, siddiqlar ishqi deb ta'riflaydi. Undan buyog'ini Alisher Navoiy bir xos odamlarning ishqi deydi. Oddiy odamlarni, avom odamlarning ishqini u falonchini yaxshi ko'rib qolibdi, bu oxir oqibatda bir uning eng baland nuqtasi shar'iy nikoh bilan tugaydi degan bir gapi bor. Ammo shu hayotda kimki farzandli bo'ladigan bo'lsa, o'sha bosqichni ko'rgan, shar'iy nikohi bo'lgan, farzandlari bo'lgan. Alisher Navoiy aytadiki, avom ichida turgan ishq haqidagi gapni shar'iy nikohdan pastrog'i bor, tubarrog'i bor, adnorog'i bor. Uni yozishga mening qalamim andisha qiladi. Domlajon, dunyo ahli, Yevropa Alisher Navoiyning qalami yozishga andisha qilgan hodisalarni yozib, romanlar yozib dunyoga tarqatib yotibdi. Bu millat, bu o'zbek millati, bu tojik millati, bu sharq xalqi dunyoga odob, axloq o'rgata oladigan bir millatdir. Yaqinda mening bir maqolam chiqdi Jadid gazetasida. Navoiyning otini oltin bilan yozaylik. Buni jadidlar aytgan. 20-yillarda aytilgan gap va o'sha asarning, o'sha maqolaning oxirida men aytdimki, O'zbekistonning qaysi mamlakatda, xorijdagi qaysi mamlakatida elchixonalar bo'ladigan bo'lsa, o'sha joyda albatta Alisher Navoiy instituti bo'lishi kerak. Alisher Navoiy markazi bo'lishi kerak. Bizning ikki tilda gapiradigan bitta millatning o'zbek tojik millatini. Bu gap ham 20-yillarning jadidlariga tegishli gap. Ikki tilda so'zlaydigan bitta millatning madaniyatini, adabiyotini, san'atini, ilmini dunyoga targ'ib tashviq qiladigan mana shunday bir joylar biz uchun muhim. Qaram azizlar, meni gapim hammasi jiddiy bo'lib ketmasin. Bitta o'zim yaxshi ko'radigan o'sha ish haqidagi gap bor.
insonning qalbiga ishq degan tushuncha, muhabbat degan tushuncha albatta mehmon bo'lgan muhabbatdan muhabbat paydo, muhabbatdan Muhammad bo'ldi paydo, muhabbatsiz kishidan qoch huvaydo degan. Bitta olim, bitta ulamo, bitta shayx va xo'jandga o'xshagan ulkan bir shaharning markazida butun olomonga qarab, yuzlab olomonga qarab, mingdan ortiq odamga qarab gapirayotgan ekan, ma'ruza qilayotgan, so'zlayotgan ekan. Odamlarning orasidan birovni qo'lni ko'tarib, salomini berib, "Hazratim, mana shu yerda butun shahar ahli yig'ilgan, mening bitta gapim bor, mening bitta dardim bor. Ha, nima bo'ldi?" desa, "Kecha shu tirikchilik qilib o'tin tashib yuradigan eshagimni bitta odam o'g'irlab ketibdi. Shu orasida insofi bo'lsa aytsin, bersin, topib ol. Shu tirikchiligimni davom ettiray. Ha, o'tir, darding eshakmi? O'tir, xo'p." Olim, ulamo gapni olibdi, Shodmonqul dunyodan olibdi, dindan olibdi, Ka'bani olibdi, insoniyatdan, ezgulikdan, do'stlikdan gapi kelib ishqqa taqalibdi. Ishqqa taqalgan payti muhtaram azizlar, butun izdihomga qarab bir ahvol so'rab, qani mana shu ishq degan tuyg'u kimning qalbida mehmon bo'lmagan? Kimdir shu ishq degan kasallik bilan bemor, betob bo'lmagan bormi? deb bir sinov o'tkazib, bittasi o'rnidan turib, "Hazratim, yoshim 40 dan oshdi, lekin afsuski haligacha birorta insonga, bironta bu jononga qarab turib, meni qalbimda o'sha tuyg'u mehmon bo'lmadi" dedi. Debdi. Ikkinchi biri bundan ilhom olib, "Menda ham shunday" dedi. Uchinchisining ilhomi ketdi. Uchtasi baravariga "Biz shunaqa odammiz" desa, shayx, "Ha, eshagini yo'qotgan odam qaydasan?" debdi. "Mana men bittaman", sakrab turib qo'lini ko'tarib, "Mana men bittaman. Sen bitta eshak yo'qotganmiding?" "Ha, bitta eshak yo'qotdim." "Mana senga 3 ta eshak" degan. Shuning uchun Alisher Navoiyni aynan bugun qo'limga olib o'qiganda bitta joyida ishqi yo'q, eshak, dardi yo'q, kesak degan. Hazratdan mana shunday hikmatlar qolgan. Muhtaram azizlar, sizni qalbingizni, oilangizni, farzandlaringizni muhabbat tark etmasin. Rahmat. Rahmat ustoz. Haligi san'atkorlarga aytgan gapimni qaytib oldim. Qo'shiqni emas, mana shunday ma'ruza tugamasa eshitaversa. Hazil albatta. Shoir aytadi, bu shoirni hammamiz yaxshi bilamiz, sevamiz. Har bir kalla, har bir bosh jaholatdan qo'rqishi kerak. Har bir bola, har bir yosh Navoiyni o'qishi kerak. Hozir ijozatlaringiz bilan davraga Navoiyni o'qigan bolalarni taklif etmoqchiman. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza lahza chiqdim, chekdim yo'lida intizor. Keldi jon og'zim g'av, ulshu g'iybatho kelmadi. Ey Navoiy, boda birla, xurram et ko'ngling uyin. Ne uchun kim bog'da kelgan uyga qayg'u kelmadi. Qaro ko'zim kelu mardumliq emdi fan qilg'il. Ko'zim qarosida mardum kibi vatan qilg'il. Mubtalo bo'ldim sanga. Men 18 ming olamoshubi agar boshindadir. Ne ajab, chun sarvinozim 18 yoshindadir. Desa bo'lg'ay kim yana 18 yil husni bor. 18 yoshinda muncha fitna kim boshindadir. Ko'rib gulzor ichida sizni yolg'iz, so'roqsiz indamay men behayo qiz. Kechirgaysiz, kelishga jur'at etdim. Ko'ngil armonim kel, maqsadga yetdim. Nechuk bezovtasan, barvaqt turibsan, malak yangib, tanho o'zing yuribsan. Sahar chog'i turib shirin g'azaldin, eshitmak odatim bo'lgan azaldan. Quloq soldingmi? Yolg'iz men emas, gul, samo, yer, koinot, aftoda bulbul, butun jonlik va jonsiz tingladi jim. G'azaldin bu kabi zavq olmagan kim? G'azal kim so'zlagay mehru vafodin? G'azal kim so'zlagay ishqdin jafodin? G'azaldin bu kabi
zavq olmagan kim? Ko'ngil ilhomchisi sensan azizim. Bularning barchasi senga atalgan. Kim bilsin, balki so'zingiz yolg'on. Nechuk xo'sh? So'nggi chog'da kam namozsiz. G'arib bechora, men yer, siz samosiz. Yoningda bo'lmoq orzum ertayu kech. Faqat naylay iloj topmadim hech. Ariq qazmoqdamiz cho'llarda ish ko'p. Rabotu madrasa yo'llarda ish ko'p. Yumushdir yerdagi har zarra tuproq. Yumushdir yerdagi har toza yaproq. Kimki bo'lsa inson, bo'lsa odam, haloyiqning g'amin yeydur damodam. Vafodorim, shuning uchun kamnamoman. Olur vaqtimni bu ishlar tamoman. Yoyib men sochlarimni yig'lar edim. Jafo dig'iyla bag'rim tig'lar edim. Cho'chib uyg'ondim-u bildim banogoh. Tush ekan shu ondin nola-yu oh. Ezar bag'rimni qattiq o'rtan urdil. Misoli o'tga tushgan bir uzuq qil. Gulim, behudaga bezovta bo'lma. O'zingni qiynama, g'amlarga to'lma. Dadil bo'lsang vahimning rangi so'lg'ay. Ishon odatda shuning aksi bo'lg'ay. Jahannam o'tlari qarshimda paydo, ko'ngilda borini aytdim nechora. Rostini aytmasam dil pora-pora. Yetar bas, chekma ham. Ko'nglingni shod et, sevishgan baxtiyor kunlarimizni yod et. Meni devonai zanjirband qil, qaro zulfing bo'ynimga amal qil. Visol oshiq uchun kundir tong'i, jafokash ayrilib tundir qarong'i. Meni tun qo'ynida qoldirmang aslo, g'ami hijron ila toldirmang aslo. Qilib to'y so'ng bo'lurmiz birga doim. Seni ko'p ko'rmasin menga xudoyim. Gulim, gulim. Qarasam bundan hirot ko'ringay, ko'zim ochib qarasam mangu ijod ko'ringay. Mana shu ajoyib misralarni muallifi davramizda o'tiribdilar. Men hozir ijozatlaringiz bilan Ma'naviy hayot jurnali bosh muharriri o'rinbosari, O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi a'zosi Shodmonqul Salomni davraga taklif etmoqchiman. Marhamat qiling. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi Hazrat Navoiy tavalludi bilan bog'liq sanada yig'ilgan do'stlar, Mavlona Jomini Guliston asarida ulug' vali zot haqida rivoyat kelib, uning so'ngida kiftiga ikkita yo'lbars mingan, lekin o'shanda ham umrini ilmga sarflagan kishining voqeasi aytiladi. Yana bir gapki, Mulla Jomi vali zot bo'lganlar, avliyo kishi. Navoiyni bog'iga kirib kelgan paytida Navoiy bir juda go'zal satrni kashf etib turgan bo'lgan. Tovuslar ko'z yoshlari bilan qo'shilur degan bu satrni hayajon bilan jomiga aytganda, bu jomiga ham juda ma'qul kelib, juda yaxshi satr, ammo tovuslar ham parranda, ular ham parrandalar kabi qo'shiladi desa, bu gap Navoiyga salgina malol kelibdi. Shunda avliyoni karomati, jomini karomati bilan bog'i devoridan ikkita bir makon, bir xo'roz, tovus boqqa qo'nib, xuddi makonlar parranda kabi qo'shilgan ekan. Mulla Jomi demiş, kifta yo'lbars sher, tovus ham parranda, do'stim Alisher deydi. Navoiy va Jomining qalbini birlashgan bir manzili, shunday bir makon Navoiyning tavalludini nishonlayapti. Bu bir ayyom. Siz avvalida Bahodir aka ustozimiz juda bir chiroyli so'zlarni aytdi. Mana shu qadim Hazrat Boburning qadam izi bor zamin. Bundan ancha oldin bir she'r yozilgan edi.
Men shu she'rni ijozatlaring bilan o'qib beraman. Shu Tojikistonda bo'lgan bir musobaqada meni bir qadrdonim qatnashib shu ilhom bergan shunga. Dardingni tojikcha aytsang azizim, men uni o'zbekcha anglab boraman. Nag'zmi deganda yorishib yuzim, sendan yaxshi xabar kutib turaman. Jayhun tushunadi ikkimizni ham, uning qirg'og'ida ungan lolamiz. Biri toqqa chiqib, birovi boqqa, so'ng ota qoshiga qaytgan bolamiz. Onam alla aytsa mehrin iydirib, sening farzanding ham topajak orom. Mening shoirimning ko'ksin to'ldirgay, sening osmoningdan yog'ilgan ilhom. Tomirdagi qonun bergay shahodat, azim sharq oftobi bizni teng ko'rgan. Amu daryo suvun tabarruk aylab, Jomi va Navoiy dam solib bergan. Bu qadim Sirdaryo, bu ko'hna Xo'jand, bu Temur Malikning javonmard yodi. Tarjimon kerakmas ulug' tarixga, birdek muqaddasdir quvonchu dodi. Ulug' ildizlar bor zaminni tutgan, bular bobolardir hamisha yod et. Yurakdan tilarman senga omonlik, tushunarli bo'lsin salomat bosh et. Ana shunday bir nimada manzilda kecha bir Shuhrat aka degan kishi keldi Toshkentga. Yoshi 70dan oshgan bu kishi til va adabiyotiga o'quvchilik davrida juda muxlis bo'lib, universitetga kelganda o'qishga kira olmay qolgan. Armiyaga ketgan, keyin uylangan va hokazo. Shu insonni doim qiladigan 50 yildan buyon ongli ravishda bajaradigan bir ishi bor. Bu odam Surxondaryoda yashaydi. Har yili 9-fevral kuni o'zi traktorchi. Bir bemorlik tufayli kelgan ekan. Har yil 9-fevral kuni uyida iloj bo'lsa qo'y so'yib, bo'lmasa bir cho'qim osh qilib Hazrat Navoiyga xatm qilib, Allohni chaqirib is qiladi. Bir traktorchi odam. Bu odamning hayoti menga bir qiziq tuyuladi. Nima uchun shunday desam, bir o'zini akasi, yaqini haqida gapirganday, u kishidan farzand qolmaganda kim is qiladi deydi. Ana shu Qumqo'rg'onda yashaydi. Bu butun domla aytgan millatning ishiga aylanishi kerak. Bizi qalbimizda mana shu xatm doim bo'lishi kerak. Navoiyga ehtirom she'r. Ildizdagi tuyuluvdan yaproqlarim titraydi. Tog'da jim erigan qor, soylarda sharqiraydi. Bobom bo'g'zidagi oh, ko'zimdan tirqiraydi. She'r jonidan to'yganmi, dil tubiga sakraydi. Bu holimga ufqdan birov to'lib qaraydi. Asrlar ham bir-birin odam kabi qumsarkan. Bunda she'r o'qiy desang, quyosh ko'zni to'sarkan. Bunda ey niyatlarim yaproq kabi to'kkanlar, bir elning hasratini dilda mushtdek tukkanlar. Ey qanotsiz uchganlar, qush tilidan o'pganlar, asrlar yuragida yugurik qonday chopganlar. Üstü ochiq dunyoning etagini yopganlar. Oltin qoziqqa boqib sayyoh ham yo'l toparkan. O'zbekni izlaganlar Navoiydan toparkan. Bobo tuproq, shom tuproq, ildizim botgan tuproq, taftin tanimga berib o'zi sovqotgan tuproq. Sendan o'sgan chinorning shoxidan men bir yaproq. Qorong'u tomonimni yoritgan ey shamchiroq. Ko'ngilning qubbasiga Xudoyim ilgan bayroq. Uni hilpiratguvchi yel yurakdan esarkan. Bunda she'r o'qiy desang, yelkangdan so'z bosarkan. Tog'larda qor ostida mening ko'nglim o'syapti. Cho'poningning iziga tavof deb yuz bosyapti. Yomg'ir tortgan pardalar jamolingni to'syapti.
shu elning or g'ururi kamolingdan toshyapti, yelkam jimirlayapti, qanotga o'xshayapti. Yurak sherdan to'lishsa, so'z qanotga do'narkan, hurlik uchirgan qushlar yurt shohiga qo'narkan. Vohki ko'nglim shu damda buncha bunyod ko'ringay, ko'zim yumib qarasam, bundan hirot ko'ringay, ko'zim ochib qarasam, mangu ijod ko'ringay, ko'zim uzmay tikilsam, shunday ajdod ko'ringay, ko'z yosh bilan qarasam, to'li sirot ko'ringay. Baba ko'zlarim yondi, ko'ngil shunday to'larkan, bundagi har navni hal chinordan bo'y olarkan, o'zbekni izlaganlar Navoiydan toparkan. Rahmat. Mana shu ayyom Navoiyning tavallud kuni ko'ngillarimizda har kuni yashasin. Rahmat. Tashkilotchilarimizga alohida rahmat. Mana 2-yil dedi Andijon aka. Men bir ijodkor sifatida to'g'risi bexabar edim. Bu hozir Navoiyning tavallud kuni emas. Bu millatlarning do'stlik kuni. Bu bir yaqinginada ham orzu qilib yurgan kunlar bu. Uni o'tirganda yaxshi tushunaman. Rahmat sizlarga. Shoir aytadi: "Mushk onaski bibo'yat, na onaski attor bigo'yat." Shoirni ko'p tanishtirmadim, o'zlariga imkon berdik va o'zlarini tanishtirdilar. Shu 1441 shundan 500 yil o'tib bir buyuk shoir dunyoga keldi deyishadi. Abdulla Oripov haqida gap ketganda, Abdulla Oripov haqida bir yaxshi film ishlandi va mana shu filmda bu kishini biz ko'rib sevgan edik, bu kishini ko'rib biz mehr qo'ygan edik. Bugun mana yuzma-yuz uchrashib turibmiz. Bu biz uchun katta baxt. Rahmat. O'zbekiston xalq shoiri Usmon Azim yozadi: "Haq gap uchun har bir ishga ko'nadi el. To'g'ri so'zdan ko'payadi, to'ladi el. Dordan qo'rqib yolg'on aytib turganim yo'q, shoirlari yolg'on aytsa o'ladi el." Baxshiyona turkumlarda. Hozir davramizda ijozatlaringiz bilan mana shunday to'g'ri so'z, rost so'z bir ajoyib shoir, bolalar shoiri, Tojikiston va O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi ustozimiz o'tiribdilar. Sultonmurod aka Hojiboyevni davraga taklif etaman. Marhamat ustoz. Ulug' buyuk shoir, buyuk insonga, buyuk ustozga ta'zimga kelganmiz. Bularni ustozni sharofati bilan kelgan mehmonlarimizga ham ta'zim. Darhaqiqat Alisher Navoiy asrlardan buyon avlodlarga shu ustozlik qilib kelyaptilar-da. Buyuk shoirlar shu agar asarlarini o'qisangiz shu insonni fe'lidagi biron bir haligi chetda qolgan emas. Shu insondagi ham musbiy, ham manfiy, hamma xislatlar shu Alisher Navoiyda bor. Men hozir shu o'qib turib shunday bir xayolimga keladiki, shu nazarimda Alisher Navoiy bir o'zlari butun bir oliygohdek gap, universitetdek gapda. Shu agarki shu inson yoshlikdan agar shu Navoiyni o'qisa-yu, o'rgansa-yu, shu o'qisa bir universitetni bitirganday shu bir bilimga ega bo'ladi, odamiylik o'sha diplomini olganday bo'ladi-da, insoniylik diplomini olganday bo'ladi-da. Shu hamon yangi, shu hozir ham shu o'qisangiz shu hozirgi hayotimizni o'zginasi biron bir eskirgan joylari yo'q. Domla bir aytib o'tdilar, domlamizki Yevropa tilga oldilar. Shu ish masalasida masalan. Ba'zi bir yengil qo'shiqlarda aytiladigan sen bo'lmasang boshqasi emas. Navoiydagi ishq ma'shuqani oyog'ini, gardini ko'ziga surtkisi keladi-da, u to'tiyoq qilgisi keladi-da. Bu shunday bir pokiza xalq. Bu Hazrat xalqimizni ko'zgusi. Butun dunyoga o'sha ko'zgulari. Shu kim agar birov armoning bormi desa agar
men aytamanki, shu armonlarimdan biri eng kattasi shu Alisher Navoiyni yaxshi bilmaganimiz, yoshlikdan o'rganmaganimiz. Shu to'g'ri, ustozlarimiz yaxshi insonlar bo'lgan, oxiratlari obod bo'lsin. Lekin endi qishloq maktabida shu to'liq o'zlashtirmaganmizda, endi shu darsliklarda ham endi kam bo'lganmi, u keyinchalik bilib qolganmizki, Navoiyni o'rganish kerak ekan. Navoiyni bilish kerak ekan. Hamon biz hali chuqur o'sha Navoiyni o'zlashtira olganimiz yo'q. Shunday bir endi tubsiz ummon endi o'sha Navoiy. Bu Hamsayu, bu haligilar o'sha asarlari shu hayotni hamma qirralarini shu o'z ichiga olgan. Shu agarki biz shu yoshlarni shu Navoiyni o'rgata olsak agar, bu jamiyatga na militsiya kerak, na gayi kerak, na prokuror kerak, na sud kerak. Biron mana shunaqa tashkilotlarda hojati yo'q. Jinoyat bo'lmaydi, xiyonat bo'lmaydi. Mana shu dunyo jannatga aylanadi. Eng birinchi mana shu hozirgi zamon tili bilan aytganimizda ekstremist ham bo'lmaydi, terrorist ham bo'lmaydi-da. Mana shu hozir mana shu yoshlarimizga Navoiyni o'rgatish, Navoiy bilan tanishtirish, uni o'sha Navoiyni singdirish qalblariga juda muhim deb o'ylayman. Hali Oybek domla aytgan ekanlarki, shu Navoiy romanini yozishga kirisholmay yurdi-mu, shu o'qish, o'rganish, shu tarixiy manbalar bilan tanishdan birdan Navoiy xarakterini topdim. Navoiy xarakterini topganimdan keyin qalam o'z-o'zidan yurib ketdi, men romanni oxiriga yetkazdim. Chunki shu o'qish, o'rganish jarayonida yuqadi-da shu insonga o'sha bir ruboiyni qanday shu yozayotgan holatlari yoki g'azalni yozib turgandagi shu muallifni holati o'rganiladi-da, shu qaysi holatda shu. Bora-bora shunday bo'ladiki, shu bir narsani ko'rganda shu qanday o'ylaydi, masalan Navoiy qanday o'ylagan, nima demoqchi bo'lgan. Ana undan keyin esa shu hali aytmoqchimanki, endi Navoiyni o'rganib, u Navoiy bo'lmasa ham Navoiyni xislatlaridan o'sha insonga yuqadi. Beozorlik, to'g'rilik, rostgo'ylik. Hali bir hikmatlarida borki, bir masalan to'g'ri gapni aytishni og'ir bo'lsa ayta olmasang ham, lekin yolg'on gapni gapirma degan o'sha aligilari bor. Odamni yersang demagil odamni ki, ani yo'q xalqimizning g'ami bilan boshlangan o'sha hikmatlar butun bir xazina. Shuning uchun biz Navoiydan minnatdormizki, bu xalqimizga, bizni xalqimizga emas, butun dunyoga ustozlik qilib kelayotgan insonlardan bir. Shu bir kuni men hali ham redaksiyada ishlayapman. Bir yigitimiz keldilarki, o'sha xalq hunarlari kolleji bor shahrimizda, o'shani kadrlar bo'limining mudiri ekanlar, bitta maqola olib keldilar. O'qib qarasam, aytadiki, shu bir orden tashkil qilinsa-yu, shu ustoz Jomi bilan Navoiyni o'sha siymolari o'sha ordendaligi bo'lsa, ordenda aks etgan bo'lsa-yu, bu endi bor, do'stlik ordenlari bor. O'zbekistonda ham, Tojikistonda ham bor. Shu bir masalan adabiyot sohasida, madaniyat adabiyot sohasidami bir orden tashkil qilinsa-yu, o'sha mana shu sohalarda xizmat qilayotgan kishilarga shu berilsa, o'sha ordenda shu ikki ustoz shogirdni siymosi bo'lsa, endi bu haligi, bu munosabat, o'sha xalqlarimiz do'stligiga munosabat. Ayniqsa abadiy do'stlik haqida deklaratsiyani imzolangani, bu butun dunyo uchun, bu haligi men bir she'rimda aytganman. Bundayin do'stlikni ko'rganmi dunyo, bundayin do'stlikdan o'rgansin dunyo. Biron bir boshqa hozir mana 23 davlatdami bir-biri o'sha urush bo'lib, odamlar qirilib, bu bir-birini o'ldirib yotgan o'sha zamonda bu do'stlik, abadiy do'stlikni imzolanishi bu ikki xalqimiz uchun bu tarixiy, bu dunyo o'rganishga arziydigan bir
voqea. vatanparvarlik ruhida tarbiyalash kerak deymiz. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish, el anga shafiq u mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizil gul butsa, bulbulga tikondek oshyon bo'lmas emish. Mana vatanparvarlik. Ustoz albatta juda yaxshi takliflar aytdingiz. Bu sohalarda ishlar bo'lyapti. Shaxsan mana shu O'zbekiston davlat rahbari Shavkat Miromonovich tashabbuslari bilan Jomiy va Navoiy haqida film ishlanyapti. Yaqin yillarda bu film chiqadi va bundan yoshi qari hamma bahramand bo'ladi va bu albatta biz yana Navoiyga yaqinroq bo'lishimizga, yana Jomiyga yaqinroq bo'lishimizga, yana do'stlik munosabatlari mustahkamlanishiga xizmat qiladi deb o'ylaymiz va fursatdan foydalanib mana shu davramizda Tojikiston O'zbekiston do'stlik jamiyati raisi Mubinjon aka Qayumov o'tiribdilar. Shuningdek mana shu yerda davramizda Tojikiston do'stlik jamiyati Sug'd viloyatidagi vakili, Sug'd viloyati bo'limi rahbari Latifjon aka Sultonov o'tiribdilar. Men Latifjon akani davraga bir marta taklif etmoqchiman. Aka bir marta keling. Marhamat, sizga ikki og'iz so'z navbati, keyin kuy qo'shiqqa beraman. Avvalo assalomu alaykum. Yamoni Oli Qadr, hozirona ikromi. Imroz baroyi tamomi boshlang'un viloyat Sug'd Sharifojan ro'zi xotirmon, ro'zi behtarin. Zero mo imroz ro'zi mavludi Mir Alisher Navoiy qand qildim. Tarix agar razı injo bisyor darbori ashurshun guftan. Man guftam ki tarix agar gapirmagan Alisher Navoiy kadi Abdurrahmon Jomiy do'sti qadrdon bo'lgan. بسیار اشعارشون هنجور وابسته بودگی دوستگی انامونو بود که امروز با دستگیری حرکت جنوب عالی محترم ایمان رحمان و محترم شوکت میرزویف که سال 2018 چگره شده شد من دوستگی ما با رواج نوتی نو گرفت من امروز باز یک صحیفه نوی دوستی بود است که ما من میگم دوستای جان قبول شدیم این تاجیک ازبک این یک ملت فقط زبانش دیگه همه اشعار زندگی صنعت من وی زندگی هم باش تربیت کرد یک فرقت نداره تا حتی من اینجا گفتم زمین آب و همش یک باشد من شهر خوجان به آخرین وقتا بسیار کارهای دوستی باشد اینجا من الهام جان یوسف hakikaten bir şahsi arzanda baroy rivoju ramnak dodani du millat du halkı bahayak hamsoya hizmetli arzını kısacağım. Şehri Kocaeli bisyor az Özbekistan, Farg'ona, Samarkand, manin Toshkent onda Qari Kocaeli hamkorlik kısacağım. Tarihi barqaror kısacağım. این چی می علامتی رمزی دوستی ترقی دادن دوستی اساس گذارش با میرالی و علیچه دوای موشم همون با من از وقتی مناسب استفاده بودم از نام رئیس ریاست جمعی دوستی و فرهنگی تاجیکستان در تاجیکستان محترم خیرالله صدرالله خیرالله سلامی گرم جون رسانده به هر یکی شما سلامتی عمری دراز شود که آینده همین خیل رفت آمد diyor bordik keldik ko'p bo'lsin tez uchraylik do'stimiz abadiy bo'lsin shularni do'stlik boshlagan nimani tarixi biz davom beraylik do'stimiz abadiy bo'lsin salomat bo'ling taqdirlash marosimlariga o'tishdan oldin men kuy qo'shiqqa navbat bermoqchiman O'zbekiston xalq shoiri O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi Sirojiddin Said aytadilar Birodar umrni farzona etgil, neki dardmanlikdir darmona etgil, neki armonlikdir tarona etgil. Har dil ham she'r bo'lib nur socholmaydi, dunyo topiladi, odam topilmaydi. Tadbirga bizni taklif qilganlar uchun katta rahmat aytamiz avvalo. Shu insonni qilgan ijodlaridan to'lqinlanib bu she'r yozilgan ekan. Qo'limizdan kelgancha ijro qilib beramiz. Barchaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Bayramlar muborak bo'lsin.
Gurbetde garip şadman bulmaz imiş. Gurbette garip şadman bulmaz imiş. El enge şefiku mihriban bulmaz imiş. Altın kafes içreger kızıl gül bitse, bülbülge tikandik oşyan bulmaz imiş. Bülbülge tikandik oşyan bulmaz babam avladı büyük Navoiy. Barcha xalqlar babosiga aylendi. Asrlar o'tarkan yosharib mangu, she'riyat sultoni etib saylandi. Asrlar o'tarkan yosharib mangu, she'riyat sultoni etib saylandi. G'azallar, dostonlar ichradur nazm, buyuk bobomizga qilamiz ta'zim. G'azallar, dostonlar ichradur nazm, buyuk Navoiyga qilamiz ta'zim. Dostonlaring dastur bo'ldi olimlarga, haq so'zlaring keskir qilich zolimlarga. Dostonlaring dastur bo'ldi olimlarga, haq so'zlaring keskir qilich zolimlarga. Sen yaratgan ona tilni kimki buzar, yurtdosh eru xonimlarga. Sen yaratgan ona tilni kimki buzar, uyat bunday yurtdosh eru xonimlarga. G'azallar, dostonlar ichradur nazm, buyuk Navoiyga qilamiz ta'zim. G'azallar, dostonlar ichradur nazm, buyuk bobomizga qilamiz ta'zim. Sen qoldirgan she'ru g'azal,
inson ruhin ko'kka undab yayrar azal. Zamonaning sadosi bor har baytingda, xuddi kecha yozilgandek mos va tugal. Zamonaning sadosi bor har baytingda, xuddi kecha yozilgandek mos va tugal. Dono hikmatlaring dur javohir, farhodlaring mardlar ichra eng bahodir. Dono hikmatlaring dur javohir, farhodlaring mardlar ichra eng bahodir. Buyukliging oldida xo'p ta'zim ayla, ruhing nishon she'ring o'qib ruhing nishon yetar nodir. Buyukliging oldida xo'p ta'zim ayla, she'ring o'qib ruhing nishon yetar nodir. G'azallar, dostonlar ichradir nazm, buyuk bobomizga qilamiz ta'zim. G'azallar, dostonlar ichradir nazm, buyuk Navoiyga